Hayol bitta qo'li bilan beshikni, bitta qo'li bilan dunyoni tebratadi degan o'sha mashhur gapga iqtido qilib, men ham bitta maqol to'qimoqchi bo'ldim, o'xshasa. Bitta IT mutaxassisi, bitta tadbirkor dunyoni yangilashi mumkin. Global dunyoga guvoh bo'lyapmiz. Kimdadir noyob fikr tug'ilib, u global biznes loyihaga aylansa, insoniyat tarixi va tamaddunini yangilab yuboryapti. Bitta shaxsning g'oyasi minglab insonning hayotini boshqacha qilib tashlashi mumkin. O'zbekistonda ham jamiyat dunyoqarashini yangilashga bel bog'lagan entuziastlar ko'p. Bu odamni xursand qiladi, chunki ular atrofdagi hayotni kimdir kelib o'zgartirib berishini kutib o'tirmaydi. Qaytaga atrofdagilarga o'sha o'zgarishlarni o'zi taqdim etishga intiladi. Ularga kezi kelganda ko'maklashish lozim. Umuman olganda esa xalaqit berilmasa bas. Menimcha dasturida inson degan yangi sahifa taqdim etmoqchimiz. Uning ilk qahramoni O'zbekistondagi yangi avlod tadbirkor sinfi vakili, ko'p tarmoqli internet biznes, xususan Asahi Books loyihasi muallifi, shuhrat medali sohibi. Bor yo'q 400 dollar pul bilan boshlaganimizda biznesda hatto pulimiz ham yo'q edi. Birinchi 3,5 yil haqiqatan zararga ishlaganmiz. 2016-2017 yilga kelib, bizda foydaga kirish imkoniyati paydo bo'lgan. 2015 yil paradigmas bo'yicha o'ylaylik. Va 2022 yilga solishtirsak, butunlay boshqa mamlakatda yashayapmiz. Bu umumiy o'sha mamlakatda infrastruktura rivojlangan, internet kirib borgan, bank tizimida o'zgarishlar bo'lgan, soliq qonunchiligida o'zgarishlar bo'ldi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti farmoni bilan Allayev Firuz Abdunasimovich shuhrat medali bilan mukofotlansin. Bu hukumatning o'zining qadriyatlari haqida ham gapiradi, chunki kitobga medal berilishi bu umumiy davlatda kitob va ta'lim qadriyat sifatida ko'rilayotgan va mehnat qilinayotgan odamlar ma'lum bir darajada qadrlanayotganini ko'rsatadi. Va shu tomondan ham bizga signal bo'ldi, yanada ko'proq ishlash kerak, yanada faoliyatimizni rivojlantirish kerak degan. Nechi yildan berasiz bu demokratiya? 4 yildan. Yetinchida prezident qarori chiqadi, davlat zaniyalarini bo'sh territoriyasini birjaga qo'yib, tadbirkorlar arenda beriladi dedi. Ushbu o'g'amiz birjaga chiqqan paytda. Nima normalmi? Nima qoldi? Shahar sentrida nimasi ishchilarga juda qulaydi, turishda sentrda hamma joydan transport bilan bemalol qatnashadi. Bu call sentrimiz hayot yo'lda qaynaydi. Fransiyada o'qib qaytib kelganman. Fransiyada juda ko'p internet do'konlardan foydalanganmiz. U yerda internet do'konlarning rivojlanish bosqichida edi. Men o'qigan 2010-2013 yillarda. O'zbekistonga qaytib kelgandan keyin qarasak, bu soha yo'q umuman boshlanmagan. 2016 o'sha qaytib ketishga tayyor edik-da, vizalarni tayyorlayotgandik. Keyin 8 sentyabr kuni bular e'lon qildi. Biznesga moratoriya e'lon qilamiz, plus vremeni propiska ochib yuboringlar debdi. Keyin qarab turibdi, hozir nimadirlar boshlanadiganga o'xshab turibdi deb, keyin qo'rqdik-da. Shu bilan o'zi ketaveradi. Asta ham yopilib ketgan bo'lar. Bu moratoriya bir necha marta yangilanib davom etdi. Ya'ni o'sha biza omadimiz kelgan vaqti kerakli joyda, kerakli vaqtda bo'lib qolganmiz deyman-da. Men boruvchi aytaman, Fransiyada qolsam, bugun 3000-4000 evro olib yurgan, 35 soat ishlaydigan qanaqadir menejer bo'lib yurishim mumkin edi nari borsa. Bizada ko'proq g'oyani amalga oshirish qiziqroq bo'lgan puldan ko'ra, ya'ni shu narsani uddaladim degan narsa. Va biznesda bu juda yaxshi narsa odatda, chunki pul bu g'oyani amalga oshirish uchun vositalardan bittasi. Odam pulga qarab harakat qilsa, kattaroq loyiha qilmaydi-da, chunki bugun cho'ntagiga keladigan pul o'ylaydi. Kattaroq loyihalarni o'ylasa, u bugungi pul uchun harakat qilmaydi, u biladi, ertaga kelajakda kattaroq narsa turibdi. Oddiy tuman shu onlayn rasroshka O'zbekiston bo'ylab dastavka 3 yil oldim, mana O'zbekistonda qishloqda o'tirib, uydan turib narsa sotib ola olmasdi-da. Ya'ni elektron kitoblarni prodajasi yo'q edi O'zbekistonda, audio kitoblarni prodajasi sanoatsiz ko'rsatib beraman, o'zimni. Telefonidan kiradi, masalan audio kitob eshitmoqchi bo'lsa, kerakli audio kitob tutadilar, sotib olib eshitaveradi. Atom odatlar.
Aldı kitaplar fakat özbek tilidan mı yoxmi? Yo'q, fakat özbek tilidan. Chunki avtor sprava degan narsa bu. Muhim ana bu narxlarimiz arz, masalan, o'zi audio kitob, mana shu qancha studiya zapis qilib, mana bilasiz qancha nima ekanligini. 29 ming, 300 ming, 3 dollar emasdi. Bitta bet pul emasmi deb olib qo'yganda. Elektron kitob mana mana shu 9 ming, 4 ming, 5 ming. Bizning asosiy maqsadimiz odamlarning dunyo qarashini o'zgartirish, hayotini osonlashtirish va kelajakka ishontirish. Kitoblar bo'yicha ham tanlov qanaqa bo'ladi? Odatda ko'p taklif berishadi, kitobni tarjima qilgan, bu kitobni tarjima qilgan deb ro'yxat shakllantirib boriladi. Ro'yxat muharrirlarimiz bilan, jamoamiz bilan, nashriyot bilan birgalikda o'qiymiz. O'qigandan keyin kitobni baholaymiz. Masalan, bu kitob bizni jamiyatga nima beradi? Bu kitobni tarjima qilib bilamizmi? Va undan tashqari yana bir muhim narsa, bu kitobda ertaga hech bo'lmasa o'zining xarajatini oqlaydimi degan joyi ham bor, chunki baribir biz tadbirkormiz. Qancha uylasak ham mana foydasiz-da, agar bular realizatsiya qilib bermasa, o'sha uchun bular geroy deb qo'yamiz. Bularga narsalar programma, sayt, funksiya hammasini bular yaratib beradi. Bu bizning marketing bo'limi, o'sha ko'radigan hamma reklamalar, asosiy nimalari odatda shu yerda paydo bo'ladi, bular ijodga. Bizni hamma qilayotgan ishlarimiz odatda bu qaysidir dasturiy ta'minot, programma va shu uchun ham biz ko'proq hatto IT kompaniya ham demayman, gibrid kompaniya, ya'ni masalan, o'z kitob do'konlarimiz bor deylik, kitob do'konlarimiz va shu vaqtni o'zida ham onlayn orqali ishlayotganmiz, ko'proq endi gibrid bo'lib rivojlanib turibmiz. Dunyo qarashni kengaytirish uchun badiiy kitob o'qish kerak, chunki hayotda faqat badiiy kitob orqali turli xil vaziyatlarga tushib, turli xil vaziyatlarda yashab ko'rish mumkin faras qilib. Men 4 yoshimda otadan yetim qolganman, bobom toyfali o'qituvchi bo'lganlar, ota yurtida otalik qilib men katta qilganlar. Taqdir taqozosi bilan qarangki, hayotda shuncha narsaga erishishimga sabab bo'lgan asosiy shaxs bobom olamdan o'tgan kunlari Shuhrat medali olganligim haqida ma'lumot chiqdi. Men ko'zimga yosh keldi rosti, chunki bu xuddi o'sha bobomning qilgan mehnatiga o'zi xabarsiz ketgan bo'lsa ham berilgan medal deydi. Ko'proq men qabul qildim, bu bobom uchun berilgan medal deb. Bu xalq, bu millat, bu vatan uchun qilishingiz mumkin bo'lgan eng zo'r ish farzandingizni o'qitish. Ya'ni bu mamlakatni o'sha mamlakatning fuqarolari shakllantiradi. Mamlakatning fuqarolari qancha bilimli, qancha dunyoqarashi kuchli bo'lsa, bu mamlakat shuncha kuchli bo'ladi. Shuning uchun ham o'zingizni o'qing, bolangizni o'qiting. Muhimi bu kelajak uchun qilayotgan investitsiyangiz bo'ladi. Mahatma Gandhi aytgan boyagi gapni yana eslataman. Eshik oynasi tambalab yopilgan diqqinafas uyda yashashni xohlamayman, lekin eshik oynani ochganimda shamolni, chang tozoni ichida qolib ketishni ham istamayman. Bu gapni odamzod na issiqqa, na sovuqqa ko'nadi-ya deb jon tushunmaslik lozim. Mahatma Ji boshqa masalani ko'zda tutgan. Inson o'zini himoya qila olishi lozimligini aytgan. Misol kichkinaligimizdan esimizda. Uyimizda yozning issig'ida oyna eshikni ochib qo'yilardi va chang to'zon, chivin pashshak uyga kirmasligi uchun doka ramol tortib qo'yilardi. Eshikka ham doka parda osib qo'yilardi. Bugungi kunda bunaqa himoyalanishning zamonaviy shakllari chiqib ketgan, setka deymiz. Xullas, changdan cho'chib uyning eshik derazasini tambalab olsak, ya'ni uyning ichining aloqasini tashqari bilan uzib qo'ysak, ha, chang to'zondan qutulamiz, lekin toza havodan ham mosuvo bo'lamiz. Shuni endi mamlakat miqyosida talqin qiladigan bo'lsak, dunyodan uzilib qolish bizga yaxshilik olib kelmaydi, lekin dunyoga peshvoz chiqish dunyoning yaxshiligi bilan birga uning yomonligi bilan ham yuzma-yuz bo'lish degani. Demak, o'zimizni himoya qila olishimiz lozim. Bittayu bitta himoya to'sig'i bu bilim. Inson bilimli bo'lsa, dunyoning yaxshisini o'ziga oladi, yomonini o'ziga yuqtirmaydi. Bugungi dunyoda yaxshi yashashning yagona yo'li shu, menimcha. Bilimimiz bo'lsa, oshig'imiz olchi, ketmonimiz uchgan, do'ppimiz osmonda, boshimiz ham omon bo'ladi. Xullas, bilimli bo'laylik va oltin boshimiz omon bo'lsin. Assalomu alaykum.